Kalta minora deydi. Buni diametri 14,5 metrda, 1851-55 yillarda Muhammad Aminxon tarafidan quriladi. Aslida bu minora chala qolgan, bitmay qolgan. Bunga sabab xon minorani qurdirib paytlarida Eronga yurish qiladi. Yurish tufayli Eronda vafot etadi, ana o'shandan keyin bitmay qolgan chala minora hisoblanadi. Undan keyingi taxtda o'tirgan xon aytadi, man deydi, minorasini baland qilsam ham deydi, tarixda baribir ham mani nomim yurmaydi deydi. Muhammad Aminxon minorasi bo'lib qoladi deydi. Xon vafoti tufayli minora uchdan bir qismiga to'g'ri keladi. Aslida minor 100 metr bo'lishi kerak bo'lgan. Endi xalqimiz o'rtasidagi buni afsonasini eshiting. Xiva xoni ustani chaqirib aytadi. Manga bir shunaqa baland minora qurginki, man uni ustiga chiqqanimda Buxoro amiri kaftimdek ko'rinsin deydi. Buxoro amirligi buni eshitgandan keyin Xivani ustasini yoniga yashirincha chaqirib oladi va bitim tuzadi. Xivadagi minorani qurib bo'lganingdan keyin deydi, Buxoroda undan ham chiroyli va salobatli minora qurib berasan deydi. Xiva xoni buni eshitgandan keyin, minorani qurgandan keyin ustani darhol o'ldiringlar deydi. Mandagi bo'lgan minora boshqa bir joyda umuman bo'lmasin deydi. Usta buni eshitgandan keyin tepasiga chiqib, qanot ezib uchib ketgan, qochib ketgan degan legendasi bor. Faqat afsona hisoblanadi. Minora ichida 64 ta zinasi bor. Minora chala qolganligi uchun minoraga chiqish mumkin emas hozirgi paytda. Lekin bitta minoramiz bor. O'shanga chiqsangiz, Turkmaniston chegarasigacha ko'rasiz. Chiqsangiz bo'ladi, chiqaman desangiz. Yonida qarang, madrasasi bo'lgan. Oldingi paytlarda madrasalarda o'quvchilar o'qitilgan, dunyoviy, diniy taraflama ta'lim berilgan. Lekin hozirgi paytda biz bu madrasamizni ichini mehmonxona qilganmiz. Bir yilda qurilgan. 1851da boshlanib, 55da. Oldingi paytda har bitta hujrasida ikkita, uchtadan o'quvchilar o'qitilgan. 150 ta hujrasi bo'lgan ichida. Lekin hozirgi paytda 80 ta nomer bor buning ichida. Eng katta гостиница lardan bittasi hisoblanadi. Oldingi paytlarda madrasalar faqat o'g'il bolalar uchun bo'lgan. Qizlar esa uyda o'qigan. 7 yoshda o'g'il bola Qur'onni yod olish kerak bo'lgan ekan. Xiva ochiq osmondagi muzey. Hamma obida ko'radigan muzey obidalari ichkari, ya'ni Ichanqal'a ichida joylashgan. Juda ham qulay odamlar aylanishiga. Tashqarilarga chiqib yurmaysiz. Lekin siz Buxoro, Samarqandga boraman desangiz, tarqoq joylashadi. Har obida har joyda. Yangi shahar ham, eski shahar ham aralash. Lekin bizada Xiva ochiq osmondagi muzey. O'shaning uchun ham biza YUNESKOda birinchi o'rin olganmiz tarixiy obidalar bo'yicha. Dunyoda. Tarixiy obidalar и bitta joyning ichida. Va buning ichida aholi yashaydi. Boshqa chet ellarda siz muzeylar ichida odam yashamaydi. Faqat shu yerda. Ichanqal'a ichida. Xohlasangiz, rasmlarga tushib mehmondan keyin дальше yuramiz. Rasmga tushiraymi срочно, mehmon? Yo, telefonga tushamiz, rahmat.